Xurmonga baraka, hormangizlar. Mana katta katta baraka, katta anaqa. Ha, bojo? Qo'lingizga buni ko'tarib tushing. Pilla hozir tushiraman otog'im. Birinchi salom alaykum. Mana, mana, buni Ishchilarni qarang. tushiraman. Mana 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 mana. Mahha. Yo'l. Mahha opam, Mahha opam dedi Muxlisa. Buni YouTube'ga chiqarib yuborish kerak, ey, Shavkat. Hech kimniki bunda bog'lagan yo'q. Yo endi Bu yoqqa kel menga. Muxlisaga aytaman, tashlaveradi. Aytaman hozir. Menga olib ber. Maqsam mana qilib. Hozir Muxlisaga aytamiz, ey. Ha, ushlang, chiroyli qilib qilinglar. Mana bering bittasini. Ha, bojamga bering, mana bojam olsin. Muxlisaga beraman, Muxlisa shappan qilib tashlaveradi hozir, YouTube'ga chiqaradi. Ama Hozir qilib yuboramiz, hozir yes qilamiz. sen ham yaxshisidan oldi. Mana. Bu yoq oling. 80 yoshli buva 86. 80, 90 yoshli deyiladi endi 90. 96. Ey. buva pilla tozalab qiladi. Mana Muxlisaxon, pillalarni qarang, keling. Mana ko'ryapsizmi pillalar? Buni YouTube'ga chiqarib yuboring. Marhabo opazi pillalari. Marhabo emas. Elnur ham bor-ku, anaqa Elyor, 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 ha, bu bir o'zini anaqa qilmang-da siz. Elyor xafa bo'lib o'tirmasin. Nurbek bor, Nurbek bor bu yoqda. Joni bojo borlar mana. Nurbek rol chiqartirdi. Pilla Hamma hasarga. Hurriyat. Alo. Ha, rahmat. O'zing yaxshimi? Ko'tarmaysan telefonini. Ha. Jumagul opam olib kelamiz qiluvdik. Ha, opam uyga edilarmi? Ha, o'sha Maymun senga oldim, opam bozordan uyga ipak oldim. deb so'rayman deb. Oqsaroyni gullaridan gullar soldim. Aqlniki bugun pilla buzilgan o'shanga olib kelamiz deb telefon qilaman desam, olmadimki, ha, dedi. Keldik hozir. Xurmonga baraka. Ke bekor bo'lsang. Ana. Bundoq qilsa borsa lekin olib kel.